Presentate. Deli mana. Majatam. Mana arkamda prokuraturası mana. Mana maj prokuratura, viloyat prokuraturası. Mana kızım qotillarda nimasin dokumentlarini nima bosdi-bos qilish varyapti. Yordam bering. Menga yordam bering. Yordam bering, presentate. Ikkasini qo'yib yuborgan. O'zim qo'lim qonga bulab o'ldiraman bularni. Javob prezident. Yordam bering. Yordam bering prezident. O'zi shundayga boraman. Bular telefon qilsa ko'tarmaydi. Qotirlarni yashirishyapti. Prezidentga yordam bering. Mana shundayda turibman. Mana prezidentga ko'ring. Mana ko'ring. Bos-bos qilishyapti. Meni bolam o'lib ketaveradi. 11 yoshga qiz katta qilish osonmi prezidentga? Bos-bos qilishyapti. Tergovchilar ham qo'y telefonini ko'tarmaydi. Bilmayman. Qotil tomon bo'lganmi bilmayman. Prezidentga mana viloyat prokuraturasi menga yordam berishmaydi prezidentga. O'zingiz keling. Nega delalarda bos-bos qilishyapti? Keling yordam bering. Telefon nomerini berishadi, telefon qilsam ko'tarishmaydi. Qotillarga yon bosyapti. Aferasan bitmaydi. Kelaman ketaman. Qotillarga yordam beradi batta. Prokurorni ko'rsatmaydi. Prezidentda. Javob prezidentda. Javob prezidentda. Maosh mana tekisini nega kelaman kelyapti kiraman. Olishmaydi, nazarga ilishmaydi, qog'ozga olishmaydi, boshqa qilishmaydi. Javob prezidentda. Yuzma-yuz gaplashaylik. Mani bolam yog'ma chaqirib bezovta bo'lyapti. Javob prezidentga keling iltimos. Yuzma-yuz gaplashaylik. O'z xalqqa bering prezidentga. Mana prezidentga xalqqa qarashmaydi. Qotillarni yashirishadi. Dokumentlarni bosib-bosib qilishadi. Kelaman ketaman prezidentga. Yuragim yarasi bitmaydi. Pervazga akirasam ham bitmayapti. Yordam bering prezidentga. Mamasam yo'l qo'yib bering bularni qotillarni o'ldiring. Qotil donalari bilan ikkala qotil ko'chada yurganlarni nazorat qilishmaydi. Prezident ota. Qonun qatti. Qonun chiqaring menga. Yordam bering. Yordam bering. Yordam bering. Viloyat prokurori bilan gaplashtirishmaydi. Ko'rsatishmaydi uni. Oldiga kiramasa kirgizishmaydi. Qachongacha mana shunday qilsam bo'lib yuraman. Bosib-bos turib ketdim bilmayman. Qotillarga yon bosadi bilsa. Yordam bering. Yordam bering. Yordam bering prezidentga. 11 yoshli qizim o'lib ketaveradimi? Qaytib kelmaydi endi. Yordam bering. Sizni iltimos. Iltimos.
Kazanacağım ben. Prezident atı kazanacağım ben. Kulayı öldüremem bile. Kastım kalemi. Prekrollerde böyle gelemem. Onlarda da bakıyor. Mecburla yaptım çünkü ben kutlardım yok. Benim akıllı. Bazı bazı kıp geçişi yaptı. Bana iyi ahire gelişim lütfen. İyi ahire gelemem. Başka kaç kemiyim ben. Kötülükle mecbur kılışı yaptı. Kötüller de öldüremem. Kolum konya bulup gelemem. Kazanacağım ben. Prezident olsa geliyor. Ayıp bakar. Bunlar da yanıma akıllı prezident olsa.